To'lqinjon, to'lqinlarni qayga ketyapsan? Meni shaharga yetib olib kel, 50 ming so'm beraman. Bo'ldi, o'tir. Yotdan bo'ldi sidi. Hayda to'lqin. Birayama shaharga aydi. Shaharga to'g'dim yo'q deysan, qada? Ishing bo'lmasin. Sen to'g'ri-to'g'ri yo'lga qara. Hozir qay yoshasa, geolokatsiya qilsan deysan. O'zi kuting po, yana geolokatsiya ham lokatsiya so'raysan. To'g'ri haydasang, seni hech kim to'xtatmaydi. Hamma narsani qonun qoida bilan haydash kerak, ya'ni shaharga Voskhod degan joyga yetib tashlaymiz, xo'pmi? Mer surulmi deyman, a? Chatatang oberdimi? O'zim oldim, qada. Esingdan chiqarma. Eshakka yangi to'qim qo'yganing bilan ot bo'lib qolmaydi, tushundingmi? A undan ko'ra men surul olgancha ustinga kurtka ol. A bir yangi usti boshqa. Ustilang qara, chiriyotdi. Katatang aytaman, senga bir yangi usti boshqa beraman. Deysiz, ayda kech qolyapmiz. Nima to'xtab o'tiribsan? Svetoforga qara. Bosmaysanmi? Sen ana shu yerda qimillamay o'tir, tushundingmi? Qoqqin qoziqday o'tir. Men hozir darrov qaytaman, tushundingmi? Agar qimillasang, bir tiyin bermayman, aytib qo'y. Tezroq kel. Shu emas. Senga ko'rsataman. Tuxum bermaysan, men tog'imni o'lmish tayoq deyay. Agar yana bir marta, bir tun tuxum bermasang, mana shular qatoriga seni joylayman. Ko'rib qo'y, ko'rib qo'y. Mana shular qatoridan joy olasan. Har kuni bitta odam tuxum berasan. Tushundingmi? Kuro, yaxshilab kuro. Yurt istes, aytib qishloqqa ketasan, har kuni bittadan tuxum berasan. To'g'ri? Mana shaharda ham ko'rib keldim, mashoncha. Endi kuniga ikkitadan tuxum tug'adi. Agar ishga kirib qo'rib chiqsa, uchtadan ham tug'adi. Sen ham to'g'ri-to'g'ri ayta. Sen ham bo'lmasa bu joyga yetaman, sen ham tushlanga kirib chiqa. Giy kulib bag. Yalang oyoq yoshligimni islasam jim, islasam jim. Ko'zlarimga surtgim kelar birdan onni, birdan onni. Ye, ye, ye. Ol do'pingni. Shu go'dakka nalagan bitta stadion qurib berishim kerak-da, to'g'ri. Qorliq yerda tepgan, tepgan. Bu turishda qanday ich futbolist bo'ladi bular? Rahmat to'lqinjon. Ye. Pul bermaysanmi, qada? Nima? Pul bermaysanmi? Rahmat demaysanmi? Mana mers rol qo'ydirganing uchun gayga qo'shimcha jihozni deb yozdirmadim. Hali sen yana ikki shaharga yetib kelasan, tushundingmi, Peter Pen? Lekin olib borib kelganing uchun rahmat. Sog'mishit, omonmishit.